Assalomu alaykum muxlislar, qadrli muxlislar, hammalarga salom berib qoldik. Biz bugun qor yog'ishiga qaramasdan sizlarga chiroyli obzor qilishga Rostomushkaga keldik. Boshlang'ich to'liq biz eshitgan banklarda 36% bo'yotdi va godovoy 28% bo'yotdi. Demak, siz mashinaga dagovorni berasiz, bankda o'zidan hal qilasiz. Biz iminda qaysidir bank bilan ishlaymiz. Hozir bo'lib, qani qor yog'ibotdi, qissa natasini ashudasini qo'yib, sekin aylanib joy olib Вообще. Атмосфера жуда ҳам зор. Бомба. Обуначил учун фақат торучи назар азинга тахта қўйиб оламиз, нима дейсиз энди? Сега. Скромно. Кетти бу ёқ. Бу нечи 100 км-га нечи сонда ерishadi? 7 секунд. Мана спорт, о, спорт режим туртди. Битта оламиз, 1, 2, кетти. Во-во-во-во. Мана орқага тақаб қўйди. Во-во-во-во. Jiyan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilar, Sardorbek O'zbekkanalda ajoyib video rolik obunachilar. Bugun Sergelida Tamojniy skladda mehmonmiz. Ko'ringlar, elektrovellarning hamma turidan bor. Tashkent Motors glavniy ofisda mehmonmiz Toshkentda bugun. Xo'p, obunachilar, qiziqarli savollarga javob topamiz. O'zi Tashkent Motorsda nechida qanaqa elektrovellar bor va ularning narxlari qanday? Shularni bir qator hammasini ko'rsatib o'tamiz. Mana elektrovellarning narxlari. Yo'qda. Hammasi elektromobil. Obunachilar, videoga bitta like qo'yinglar. Mana shu Sergeliy Tamojniy skladdan hozir menejer topamiz. Shularni qisqa bo'lsa narxlarini chiroyli qilib ko'rsatamiz. Bitta like poddeshka biz videorolikimizni boshlaymiz. Ajoyib videorolik. Obunachilar, videorolikimizni boshlaymiz. Ajoyib videorolik bo'ladi. Assalomu alaykum akajon. Assalomu alaykum aka, yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Charchamasdan. Rahmat, Alloh shukr. Assalomu alaykum muxlislar, qadrli muxlislar, hammalarga salom berib qoldik. Biz bugun qor yog'ishiga qaramasdan sizlarga chiroyli obzor qilishga Rostomushkaga keldik. Harakat qilamiz, chiroyli obzor bo'ladi, xudo xolasa. Ko'raveramiz. Bu ko'rayotgan mashinamiz BYD Yuan Plus. Endi sizga gapingiz bo'lib bir shorinda savol beramiz. Bizga mashinalarni markasini bitta-bitta aytib o'tasiz. Hozir bu mashinadan to'liq bir ko'rib chiqamiz, keyin o'zi Tashkent Motorsda pul yengil elektromobillar ham bor-ku. Juda ko'p. Shular qanaqa? Keyin narxini ketma-ket aytib ketaverasiz. Shu mashinadan boshlaymiz. Narxlarini aytib chiqamiz. Oxirida aytamiz, video oxirida har doimingda bilasiz-ku. Xo'p, boshladik. Bu BYD Yuan Plus va undan tashqari BYD Seagull bor. Spark o'xshagan variant, kichkina, eng narxi arzoni va kompaktnisi BYD Seagull bo'ladi. Undan ham nanichada bor va undan tashqari bundan sal kattaroq bo'lgan BYD Tang bilan почти размерлари бир хил бўлган BYD Song Plus Champion Edition бор. Яъни чемпионнинг энг сонги позициясида 605 км юради. Унақасидан ҳам бор. Уни яна бир видео давомида кўрсатиб, тушунтириб ўтиб кетамиз. Хўп, ҳозир BYD Yuan ҳақида гапирадиган бўлсак, бу машинамиз 0 дан 100 гача 7 секундда чиқади. Спорт режимлари бор, балки ундан ҳам тезроқ чиқиб қолади. Хўп, ундан ташқари битта зарядкаси 510 kilometrga yetadi. O'rtacha 510 kilometrga yetadi. Yana shu joyda bitta anu maslahat etib o'tib ketamiz. Maslahatimiz nimadan iborat? Ertalab BYD, misol uchun, nafaqat BYD, boshqa elektrokar sotib olsanglar ham, ertalab zaryadka qo'yganingizda, ya'ni ertalab mashinani qizdirayotganingizda, uydan chiqayotganingizda shunaqa qilinglarki, 10 minut gidetda zaryadka tiqib qo'yinglar, o'shanda batareyaga tashib yuborish ehtimoli ancha-muncha kamayadi. Ancha-muncha kamayadi. Strahovkasi ekan demak uni, a? Da, tashib yuboravermaydi. Endi o'zingiz bilasiz-ku, nima demoqchi bo'lganimni tushundinglar menimcha. Xo'p, bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Oldida parktroniklarimiz bor. Oldida nafaqat oldida, balki yon qismlarida ham parktroniklarimiz bor. Orqa qismda ham parktroniklarimiz bor. Undan tashqari bu yerda 18 diskada yumshoq rezinkali diskamiz turibdi. Va bu yerda ya'ni nimani aytib ketsak bo'ladi, 360 kamera. Bu BYD ga shu anana bo'lib qo'ygan desak ham bo'ladi, 360 gradus qo'yish, a? Da, da. Buni ikkita pozitsiyasi bor. Bundan bu 4-inchi pozitsiyasi full komplektatsiyasi bo'ladi. 3-inchi pozitsiyasida 360 gradus bo'lmaydi va undan tashqari bu yerda knopkada o'zingiz ochasiz 3-inchi pozitsiyada, bu 4-inchi pozitsiyasi o'shancha o'zi ochilyapti. Kamerasi ozgina kiribdi, tortib olamiz orada. Xo'p, bu yerda yana nimamiz bor? Ko'rib turganingizda parktroniklar va zavoddan beriladigan cho'tki bo'lgan poliklar. Cho'tki bo'lgan poliklar bu yerda mana fast charger uyga ustunovka qilsa bo'ladigan bu yerda avtomatlargacha beradi, bor BYD gap yo'q. Xo'p, bu yerda mana Karolokisi ham bor, plus. Karolokining zaryadkasi salon ichida bo'ladi. Bu yerda mana oddiy 220 da yo'lda yurganingizda anaqa qo'ysangiz bo'ladigani bor. Xo'p, shu o'rinda savol.
Bu maşina bitta zaryadkada necha kilometr yuradi, necha soatga to'ladi, qancha pul rasxod bo'ladi? Aha. Pul rasxodi 25 million atrofi bo'ladi, 25 million atrofi bo'ladi. Xo'p, kechki payt qo'yib, ertalab olib ketsangiz bo'ladi. 7-8 soatli bo'ladi. Bu test chargerda. U stansiyalarda qanaqa bo'ladi? Stansiyada stansiyani endi qo'yilgan apparaturasiga bog'liq. 40-50 minut, 1 soat, 1 soat 20 minutdan nari bersa bo'ladi. Xo'p. Bu nalichida bormi yo'q podzakazmi qanaqa? Nalichida hozircha bor. Soni kamroq, lekin zakaz qilishsa albatta olib kelib beriladi. Undan umuman muammo bo'lmaydi. Tushunar. Hozir demak, birinchilardan telefon qilsa nalichida turibdi mashina. 100%, 100%. Xo'p. Ikkitadan olib kelib qo'ydi odamlarni ko'rish uchun. Buni oldin sotganmiz ham juda ham ko'p ketgan. Endi yillar boshiga 2024-yilga yana bir olib kelinglar-ku. Odamlar endi xudo xolasi ko'radi yo'g'ini. Xo'p. Buni narxi shu mashinaning narxi. Shu mashinaning narxi 28800. 28800. Buni bitta past pozitsiyasi 27800. Xo'p. Tushunarli. Bularni kredit bank qilib chiqarib olish lozim. Bo'ladi. Boshlang'ich to'liq biz eshitgan banklarda 36% bo'yotdi va godovoy 28 bo'yotdi. Demak, siz mashinaga dagovorni berasiz, bankda o'zidan hal qilasiz. Biz iminni qaysidir bank bilan ishlamaymiz. Hurmatli obunachilar, tam bularning o'zini banki bor ekan demaylar. O'zingizlarning bankingiz bo'lsa, shartnoma qilib beraveramiz. Undan muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Agar naqd to'lov qilishmoqchi bo'ladigan bo'lsa, qishloq qurilish bankidan to'lov qilishsa bo'ladi. Ya'ni qana qishloq qurilish bankida bizani hisob raqamimiz turadi. O'sha bankga borsangiz, foizsiz sizlardan pul qabul qilib oladi. Tushunarli. Xo'p. Endi obunachilar, bu mana savolim emas, obunachilarimizni kommentariyada beradigan savol. Toshkent Motorsda Weberda qanaqa turdagi puli yengilroq elektromobillar mavjud? Katalogda tashlang. Nechta mashina bor? Qaysi biri nalichida, qaysi biri podzakazga narxlari bilan birga sizni vaqtingizni olamiz yana. Narxlari podzakazga sal noma'lumroq bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Aytib ketasiz. Ha, u yo'q, bu yo'qlar bilan bo'ladi. Xo'p, nalichida hozir borlardan BYD Son Plus Champion bor. Bu Yuan Plus, BYD Yuan Plus va BYD Seagull bor. Narxlari o'rtacha 17800 BYD yani Spark'ga o'xshagan variant xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizlarga 28800 ga 27800. Va BYD Champion Edition bor, 605 km yo'lda. 33500. Yo'q, 33800. Xullas, aloqaga chiqsa aniqroq ma'lumotni beramiz. Hali bularni nima deydi? Oxirgacha aniqasini chiqarmading, lekin summa mana shunaqa, undan ko'p emas, yo'q kam emas. Xo'p, obunachilar, Sergelida tamovjon sikladdan ajoyib videorolik bo'lyapti. Akajon, sizni vaqt ajratganingiz uchun, ma'lumotlar berganingiz uchun rahmat aytamiz. Shu sovuqda endi Toshkentda bugun kun davomida qor yog'ib turibdi-da. Biz vaqt ajratib obzor qilyapmiz. Xo'p. Nomeringizni qo'yib qo'yamiz ekranda. Salonlarni o'zingiz ko'rsatib olasiz, xudo xolasa. Ko'rsatib olamiz, hammasini obzor davomida ketadi. Xo'p. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Endi obunachilar kunni kechi bor, abeti bor, sizni bezovta qilishaveradi. Ya, bizda undan muammo yo'q. Mana Monzani ham anaqa reklama qildik. Monzani aytib ketamiz orada, to'g'ri shunasilar. Monza bormi yo'q, 17.5 mingga. Monza umuman o'zi 17.5 mingga juda kam edi, to'g'risini aytamiz. Bor edi, sotish kerak edi, odamlar bilish kerak edi. Juda kam edi. Reklama chiqdi, sotilib uchib ketdi. Yo'q. Hozir mana podzakaz bormi hozir? Podzakaz olib kelinadi, narx sal qimmatroq bo'ladi. Hozir mo'zalarning o'zi qolmadi hali. To'g'risini aytsam, mo'zalarning o'zi qolmadi. Amallab topsa bo'ladi, sarf narx qimmatroq bo'ladi. Qora ranglarni endi ozgina kutasizlar, oq kul ranglardan topsa bo'ladi. Tushunarli. Obunachilar, demak, nalichida turgan mashinalar bir salonlarga e'tibor qilib qo'yasizlar, marhamat. Salonlar juda ajoyib bo'lgan. Mana bu ruchkasiga e'tibor beradigan bo'lsak, ruchkasi vapshe bor u. Samolyot bo'yotibdi. Bu yoqda gitaralarni chalib o'tib ketsa bo'ladi mana. Endi menga gitara deb? Albatta. Marhamat, salon. Bu yoqda vapshe salonlari bomba. Nari yoqda bitta ko'rsatib bersangiz ham, men bu yoqdan yana bitta obzor qilib beraman. E'tibor qilasizlar, bu yoqlari kameralar bor deb aytildi. Xo'p. Yana bir bor ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p. O'tirib oling, o'ke tashqari suv. Salon qismiga keladigan bo'lsangiz, salon qismida katta monitor bo'ladi. Yo'g'iga ham gorizontalni, vertikalni aylanadigan
monitörümüz bo'ladi. Buni bu yoqdan ham boshqarib olursa ham bo'ladi. Xo'p, undan tashqari 360 graduslik kameramizni ko'rsatib ketamiz. Mana 360 graduslik bu yoqda ko'rinib turibdi. Avtomatiki chizuvli bo'lsa, parking knopkasini bossangiz o'zi avtomatiki qo'yib beradi. Undan muammo bo'lmaydi. Parkovka bor, avtoparkovkasi. Yes, yes of course. Bu yoqda 3 xil anaqasi pozitsiyasi bor, to'g'riroq rejimi bor. Normal, Eco va Sport. Sport toz ko'rsataman bitta yurishlarni. Xo'p, bu yoqda mana Havo Abdus beradiganlarni ko'rsak bo'ladi. Вообще bor u. Juda ni obichni ishlangan, ta'rifga til ojiz вообще. Bu yoqda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, och binafsha rang chiroqlari tushibdi. Skronni kechikpayt bosh og'rimayman bo'ladi. U salondan tonirovka olib keladi. Вообще look look hamma narsa bor. Undan muammo degan narsa o'zi. Hostel bo'lib, qani qora yog'yapti, qissa natasini ashulasini qo'yib, sekin aylanvordi joy vaqtida. Вообще. Atmosfera juda ham zo'r. Bomba. Bu yoqlardan albatta ochsiz chiroqlar ham yonadi. Anu opalarimizga, onalarimizga nima qilasiz? Anu bo'yash yaxshi ko'radi ayollarimiz bor, endi ular ham to'g'ri qilsan-da uyligilarga chiroyli ko'rinib deb nima qilishadi-yu, o'shanga vaqti qulay variant. Sekin mashinalarimni qilib kechib aytam. Odam o'ziga qarab olsa bo'ladi. Nafaqat ayollar, balki erkaklar ham o'ziga qarab olsa bo'ladi. Masalan, juma kuni chiqqan do'ppilarni kiyish mumkin. Shunga o'xshagan narsalar. Rolimiz vaqti o'yinchoq rol bo'yapti, mashina mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, undan ham o'yinchoqroq ko'rinadi yo'ni bu mana kichkintagina tablo, motosikl tablo, to'kamni aytganlarda. Xo'p, bu yerda mana palasa derjani ham bor, kruiz kontrol bor. Mamda bitta mashinani oldiga tushib olib, orqasiga tushib olib, uni ushlab ketsa ham bo'ladi, uni tezligini ushlab ketsa ham bo'ladi. Va bu yerda mana qishda yursiz bo'ladigan rejimlar bor, uni bitta bosasiz, ko'tlar ketib qolmaydi, takroy. Skromni yurib beradi. Bu yerda mana boyga karolokini darajachiga. Tushunarli, xo'p. Endi NFC kartasi bor va o'zini pultlari bo'ladi. Mashina yordamida mashinani zavod qilsangiz bo'ladi, mana. Rahmat. Orqalib ko'rishlaringiz mumkin. Xullas, buni videoda ko'rgandan bitta kelib ko'rib o'rgan yaxshi. Hozir tezligini ham bitta ko'rsangiz, faqat baqirishligi mumkin, mayli. Obunachilik uchun faqat to'g'ri tushunasiz, lazingni taxta qo'yib olaman, nima deysizlar endi? Sekin, skromni. Ketdi bu yoq. Bu necha 100 km-ga necha soniyada erishadi? 7 sekund. Mana sport, sport rejimi turibdi. Bitta olamiz, 1 2 ketdi. Vo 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 vo. Ar orqaga taqab qo'ydi. Vo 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 vo. Juda ham tez. To'g'risi juda ham tez. To'g'risi вообще bomba mashina. Endi sekin buni chetga olib borib, videoni tugatsak ham bo'ladi yoki davom ettirsak ham bo'ladi. Endi bu yoqqa Sardor aka nima deydi, bog'lu. Xo'p, obunachilar, videoni tugatib qo'yamiz. Ekranda nomerlaringiz ketadi. Batafsil Luboy elektromobil haqida ma'lumotni berasiz. Narxlari qanaqa, kreditga qanaqa bo'ladi, nalichida qaysi bir turibdi? Vaqt ajratib obunachilarga ma'lumot beramiz. Albatta, u narsadan xudo xolasi xavotir olmasangiz bo'ladi. Pastga shu aytganlardek nomerlar qo'yiladi, batafsil ma'lumotni o'sha orqali olsangiz bo'ladi. E-mailda telefon qilsangiz, menga tushasiz. Xudo xolasi qo'ldan kelgancha chiroyli tushuntirishga harakat qilaman. Xudo xolasi. Bemalol. Obunachilar, hammaga rahmat kuzatib turganligi. Toshkent Sergeli tamojna sklatdan joy video rolik bo'ldi. Birdodagan like bosib, elektromobil olaman deb yurgan do'stlaringizga videoni podelitsiya qilib qo'yinglar. Kuzatib turgan hammaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin deymiz. Omad hammaga.